Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, charchaymizlarmi? Xudo xolasa mana hozir apellyatsiya jo'natdim. Bir ko'rsatib qo'yay deb video qilayotgandim. Xo'p, soatimizni undan oldin bir ko'rsatib o'taman. 1dan 33 daqiqa o'tdi. Kuni bilan ishdamiz. Kechki payt mana shunaqa apellyatsiyalar jo'natib deydi-yu, YouTube'dagi ishlar. Xizmat bo'lsa aytaverasizlar 90 kod bilan 690 94 75 raqamiga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Apellyatsiya bo'ladimi, AdSense bo'ladimi, balobatlar, ariza, xudo xolasa hal qilaveramiz akalar. Shunaqa. Charchamanglar, sog' bo'linglar. Kecha kuni xabar bergandim, eslaringda bo'lsa, bizga shu 3-4 ta monetsiyasiz bor kanal kerak deb. O'sha narsani hozir men sizlarga bir aytib o'tay. Xo'p, yani bekitib turamiz va ko'rayotganlaringda mana rekomendatsiya video 59%, deyarli 60% desak ham bo'ladi. Agar shunaqa kanal bo'ladigan bo'lsa, farqi yo'q. O'zbek kanal libbo yo'nalishda olaveramiz. Hozir endi aytganimki 3-4 ta, lekin 5-6 ta kanal bo'lsa ham hozir olib qo'yaveradigan vaziyatdamiz. Shunaqa. Kimda bo'ladigan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimni yana aytib o'taman, 90 kod bilan 690 94 75 raqamiga bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Bo'lmasa Telegramni yozinglar, javob beraman. Charchamanglar, sog' bo'linglar.